Bugungi kunda xalqimiz orasida yurib, uni qiynayotgan ijtimoiy muammolarni ko'rsatib berayotgan eng katta kuch bu mustaqil va xolis ommaviy axborot vositalari vakillaridir. Bu ochiqlik hech qachon orqaga qaytmaydi. Matbuot kotibi garchi bir vazirlikda, bir tarmoqda kotib, matbuot kotibi bo'lsa-da, lekin mana shu tarmoqqa tegishli bo'lgan bironta muammo, masala, uni masalan jamiyatga ta'siri, noo'rin vaziyatlarning yuzaga kelishi, albatta uni vaziyatni yana joyiga tushirish, keyin o'sha jamiyatda to'g'ri fikrni hosil qilishda matbuotning o'sha matbuot kotibining mahorati umuman o'sha salohiyati, bilimi, o'rni juda katta deb his qilaman va ayniqsa mana bugun axborotlar juda ham xilma-xil. Bugun barcha matbuot xizmatlari faol ishlayapti. Barchasi o'zini axborotini, o'zining sohasiga doir yangilikni asosiy planga chiqarishni xohlaydi, trendga chiqishini xohlaydi. Va mana shu nuqtai nazardan yondash kerakki, mana shu axborot ummonida sizning axborotingiz, sizning faoliyatingizga doir yangilik trendga chiqishi, yarq etib ajralib chiqishida, demak mana shu komanda, siz bugun ishlayotgan jurnalistlar komandasi pul deymiz, ya'ni o'sha komandaga bog'liq. Ham jurnalist sifatida, ham matbuot kotibi sifatida har ikkala sohani, har ikkala kasbni o'ziga yarasha mas'uliyati bor, o'ziga yarasha qiyinchilik tomonlari bor. Matbuot xizmatlariga ahamiyat qaratadigan bo'lsak, eng faol, eng rivojlangan, eng xalq bilan muloqotni ko'proq yo'lga qo'ya oladigan axborot xizmatlari rahbarlari bular jurnalistlardan chiqqan. Chunki ular avvalambor o'zining ishini yaxshi biladi, jurnalist bilan muloqotni yaxshi biladi, hamkasbini tushunadi. O'zim jurnalist sifatida mana chorak asrdan buyon faoliyat olib boraman, radio jurnalist sifatida va albatta o'zimga ham oson emasligini har daqiqa, har lahza his qilaman. Chunki jurnalistni o'zi har bir so'zi, har bir o'sha tayyorlagan materiali jamiyat hayotiga daxldor. Gazetaga, jurnalga bo'ladimi yoki internet saytiga bo'ladimi, telekanalga, radio kanalga bo'ladimi, ular nimani xohlayotganligini ularni o'sha formatidan kelib chiqqan holda bilib yordam bera oladi. Chunki bilasiz, yil davomida sizni sohangizni yoritishga harakat qilgan, sizni mehnatingizni ommaga ko'rsatishga harakat qilayotgan va sizni ortingizda turgan komanda, ya'ni o'sha sizni sohangizga ixtisoslashgan jurnalistlar, matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlarini yilda bir marotaba aynan bayram arafasida yo'qlash, ularni mehnatiga e'tibor ko'rsatish. Har ikkala sohani o'ziga yarasha mas'uliyati bor, o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Lekin aytib o'tishim kerakki, amaliyotda jurnalist bo'lib ishlagan odam matbuot kotibi bo'lib ishlashda qiynalmaydi. To'g'ri, ba'zida shunday holatlar bo'ladi, biz javob bera olmaymiz, chunki ma'lumotlar o'zi bizda bo'lmasligi mumkin, qandaydir bir qo'shimcha obyektiv, subyektiv sabablar bo'lishi mumkin. Va mana shunday holatlarda ham biz bor narsani boricha o'sha jurnalistlarga, shu orqali xalqimizga ayta olishimiz kerak deb o'ylayman. Va advokat bo'lishimiz kerak, o'sha deganim qaysi ma'nodaki shu ma'noda, va advokat bo'lmasligimiz kerak deganim, biz aytishimiz kerak bo'lgan gapni ham ba'zida aytmasdan turamizda. Mana shu noto'g'ri deb hisoblayman. Aytilishi kerak bo'lgan, xalqimizga yetkazilishi kerak bo'lgan ma'lumotlar o'z vaqtida yetkazilishi kerak. Chunki agar undan bir xato ketsa, muammo yoki noo'rin talqin qilinsa, albatta u jurnalist o'zi javob beradi har bir so'zi uchun. Qonun oldida uni javobgarligi nihoyatda katta. Shuning uchun o'ylaymanki, bu savolga bir-biriga qarata emas, o'sha ikki jarayonda qaynayotgan matbuot kotibini ham jurnalistni ham mas'uliyati bir-biridan kam emas. Umuman jurnalist sifatida, matbuot kotibi sifatida ayta olamanki, aslida biz ajratish o'zini noto'g'ri. Biz bir butun bo'lishimiz kerak. Chunki bugungi kunda o'sha axborot ochiqligi, shaffoflik, xolislik, haqqoniylik nuqtai nazaridan xalqimizga to'g'ri ma'lumotni, to'g'ri axborotni yetkazib berish bugungi kunda axborot xizmati rahbari, o'sha matbuot kotibi hamda jurnalistni birlamchi vazifasi. Demak, biz ajratishimiz mening nazarimda noto'g'ri bo'ladi. Jurnalist bo'lib ishlab yurgan paytlarimda aytishim kerakki, tadbirlarga borardim yoki bo'lmasam ma'lum bitta mavzuda material tayyorlardim. Uni masalan bo'lardi efir redaktorlar, ularga ko'rsatib efirga berardim. Shu bilan mas'uliyat mendan soqit bo'lar edi. Matbuot kotibligida esa
ozgina qiyinroq, sababi matbuot kotibi bo'lib ishlash jarayonida siz tashkilot nomidan xabar chiqarasiz, tashkilot nomidan bayonotlar berasiz, tashkilot nomidan javob berishga to'g'ri keladi. Va ular boshqa tuzilmalar bilan ham, boshqa sohalar bilan ham ishlashadi tabiiyki. Va mana shunday jarayonda siz axborotingizga ko'proq e'tibor qaratishni xohlar ekansiz, demak ularga albatta yil davomida qaysir ma'noda mana shu bayram arafasida e'tibor ko'rsatish, mehnatini e'tirof etish shaxsan men bunda biror yomonlik ko'rmayman. O'zbekistonda faoliyat olib borayotgan o'sha matbuot kotiblarini aksariyati jurnalistika sohasidan shakllanib, tajribani olib, o'sha amaliyotchi sifatida, keyin matbuot kotibi sifatida demak faoliyat yuritishyapti. Shuning uchun aksariyati o'zining ishiga usta. Jurnalistlarimizga men chekinmaslik tavsiya qilgan bo'lardim va matbuot kotiblarimizga ham tavsiya qilardimki, berkitmaslik, advokat bo'lib olmaslik. Chunki advokat bo'lishimiz kerak, chunki bir tomondan biz shu sohani haqini, nonini yeyapmiz, ikkinchi tomondan shunonni baribir shu sohaga ham xalqimiz beryapti. Yaxshiyamki deyman, o'zim ilk faoliyatlarimni jurnalistikadan boshlagan ekanman. Aynan jurnalist bo'lib ishlab yurish davomida orttirgan tajribalarim bugungi kunda aynan matbuot kotibi sifatida ishlash jarayonimda qo'l kelyapti. Hamda shu sohada xizmat olib borayotgan barcha hamkasblarimiz, matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlarini bayram bilan chin dildan muborakbod etamiz. Sizlar bergan, aynan ustozlarimizni bergan o'gitlari bugungi kunda biz qanot bo'lyapti. Aynan kasb bayrami bilan barcha ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalistlarni tabriklayman. Ijodiy parvozlari doimo yuksak bo'lishini tilayman. Qalamlari faqat adolat uchun xizmat qilishini tilayman. Hamda eng muhimi sog'liq bo'lsin, doimo sog' bo'lishsin. Faqatgina katta-katta marralarni egallab yuraverishsin.